Endi u ara-oralarda bir yangiliklardan ham bir xabardor bo'lib tursak. Albatta. To'g'ri. Gapingizga qo'shilaman. Ko'rsatuvimizda bilasizlar, yangisidan bormi degan rubrika ham bor albatta. Yangisidan bormi? Bor. Bormi? Bormi? Ulug'bek Xolmedov. Qani marhamat, Ulug'bek Xolmedov sahnamizda. Men bir de kichkinagina Latifani o'zini aytib bermoqchiman. Xo'p. Kimni tili uzun bo'yicha jahon chempionati bo'pti? Kimni tili uzun bo'lsa marhamat kelinglar degan birinchi bo'lib AQShdan Amerika Qo'shma Shtatlaridan bir inson kelib, "Hı" qisa tili chiqibdi 2 metrmush. O, qarsak bo'lib ketgan hech kim odam bolasi bilan uzun tili yo'q. Qani bundan ham o'tadigan uzun til kimda desa afrikalik manda debdi. Qani keling Qisa 5 metr ekan dedi tili. Qarsak bo'lib ketgan hamma dod faryod yo afrikalikning tilidan uzun til yo'q boshqa. Yana kim bor desa, o'zbek bor, o'zbek degan ovoz kelibdi. O'zbek qani chaqiringlar desa bir payt eshik ochilib til kirib kelayotganmish. Til kirib sekinda odamlarni oralaridan o'rmalab, mamnaqa vannalar bo'lib, patologga chiqib, lampochkalarni artib, sotirib boradi. Pastga tushib, birikta odamlarning sochini nazar taqlab, kelib eng katta juriga, shunday yoniga kelib to'xtabdi endi. Jurini qarshisida til. Dip tursa. Assalomu alaykum. Haldagi til sudyaga doqdi. O'ziga kelib qoldi. Mana qarasa tilning uchida qog'oz turganmish. Shunda qog'oz olib o'qsa, brat Sergelida probkada men 10 minutda yetib boraman. Biz o'zbeklar qatga borsak ham qo'limiz uzun, tilimiz uzun. Hammaga e'tibor beraman. Bravo! Ulug'bek Xolmedov. Baraka topsin.